Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana bu safargi video murojaatim yana Sardor Rahimxon haqida bo'ladi. Kim nima deb o'ylaydi, kim PR deb o'ylaydi, kim boshqa deb o'ylaydi, o'zi biladi. Nima deb o'ylasa, menga vabshe farqi yo'q. Lekin men o'tgan safar Alisher Rahmatullayev degan bola haqida gapirib o'tgandan keyin har xil fikrlar tarqaldi. Mani niyatim prosta haq yo'lda ketayotgan, to'g'ri yo'lda ketayotgan insonlarni orqasidan fitna chiqarmaydi. Mana shunaqa fitnachilardan ehtiyot bo'linglar. Nima deydi? Bugungi kunda kimdir nomiga dog' tushirish harakat qilayotgan, kimdir nomini bulg'ash harakat qilayotganlarni yo'qotishimiz kerak. Alisher Rahmatullayev degan bola, u bola menimcha o'zi ijod qila olmagandan keyin shu hatto yolg'on narsalarni topib shu o'zini piar qilib Sardor Rahimxon orqasidan menimcha o'ziga reklama ishlamoqchi. Unaqa narsaga e'tibor bermanglar. Sardor aka sizga omad. Sizni hurmat qilamiz. Kim nima deb o'ylasa o'zi